अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün 27 may günü her bir Ahmedi bilganidik. Bu günü Hazret Mesih Maud aleyhisselam'ın vefatlardan sonra Ahmediya Müslüman cemaatida halifalik başlandı. Şu münasebet bilan bu gün halifalik günü deb nishonlanadi. Yoki boshqacha aytganda Allah Taala bergan va'dasi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xush xabari va Hazrat Masih Maud alayhissalom ikkinchi qudrat to'g'risida bergan xush xabari uchun Allah Taolaga shukr qilamiz. Sababi Allah Taala bizni parakandalikdan saqlab bir ipga tizib qo'ygan. Biz bunga mansub shu ahadni ham qilamizki, Ahmadiya xalifaligining qoyim bo'lishi uchun va uning doimo joriy etilishi uchun har qanday qurbonlik uchun tayyor bo'lib turamiz. İnşallah. Ahmadiya jamoatining 108 yillik tarixi bunga guvohlik bermoqda. Shu ahadni amalga oshirish uchun avlodlar ketma-ket sobit qadamlik bilan qurbonlik bergan. Alloh taolo jamoatga qo'shilgan yoki kelajakda qo'shiladigan har bir a'zosiga bu ahadni uddasidan chiqishga nasib etsin. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'zlarining yuborilish maqsadi insonni Alloh taolaga yaqinlashtirish, Alloh taolaning barcha haq huquqlarini ado etish va insonlarni bir-birining haqlarini ado etishga e'tibor qaratishlarini aytganlar. Al-Vasiyat nomli kitobchasida ham xalifalikning qoyim bo'lishi to'g'risidagi xush xabarni bera turib, Hazrat Masih Maud alayhissalom bu ko'rsatmalarni hayotimizga tatbiq qilishni buyurganlar. Chunonchi u zot alayhissalom deydilar, men Alloh taolaning rizosiga muvofiq aytaman. Agar sizlar to'liq Alloh taolo tomoniga egilsangizlar,
unda sizlar Alloh taolaning tanlangan qavmi bo'lib qolasizlar. Alloh taolaning buyukligini qalblaringizga jo qilinglar. Uning tavhidiga faqat tildan iqror bo'lmay, uni amalda ham ko'rsatinglar. Unda Alloh taolo ham amaliy shaklda sizlarga shafqat va mehribonligini izhor etadi. U zot alayhissalom deydilar: gina qudratdan saqlaninglar va inson bolasiga haqqoniy xayrixohlik bilan muomala qilinglar. Yaxshilikning har bir yo'lini ixtiyor qilinglar, zero sizlar qaysi yo'ldan qabul qilinishingizni bilmaysizlar. Demak, agar biz tavhidga qoyim bo'lib va inson bolasiga nisbatan xayrixohlikda rivojlanib tursak, hamda Ahmadiya xalifaligi bilan bog'lanib tursak, unda Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomga va'da qilgan barcha rivojlanishlarni ko'rguvchi bo'lib qolamiz. Shu narsa to'g'risida ham Hazrat Masih Maud alayhissalom Alloh taoladan xabar olib, bizga shunday deb xush xabar berganlar: Alloh taolo sizlarni zoya qilib qo'yadi deb hech o'ylamanglar. Sizlar Alloh taolo qulidan yerda ekilgan urug'sizlar. Alloh taolo bu urug' unadi, gullaydi va har bir tomon shoxlari chiqadi hamda katta bir daraxtga aylanib ketadi deb marhamat qiladi. Demak, Hazrat Masih Maud alayhissalom barpo qilgan jamoatning rivojlanishida hech qanday shak shubha yo'q. Bu Alloh taolaning va'dasi. Biz Alloh taolaning haq huquqlari va bandalarining haq huquqlari uchun nima qilmoqdamiz deb o'zimizni tekshirib ko'rishimiz kerak. Dunyo bizga qaramoqda. Alloh taolo ham sizlar tavhidni qoyim qilib, o'zlaringizni Alloh taologa yaqinlashtirib, dunyoni ham o'z yaratguvchisi yakkayu yagona Alloh taologa yaqinlashtirish va insoniy qadariyatlarni tiklash ishini bizga topshirgan. O'tgan kunlarda Skandinaviya davlatlariga ish safari bilan borgan edim. U yerda ba'zi gazeta vakillari va ziyoli kishilar maqsad muddaolaringiz nima deb savol berganlar. Men ularga Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomni qaysi maqsadlarga erishish uchun yuborgan bo'lsa, Ahmadiya xalifaligi hamda Ahmadiya jamoatining maqsad muddaolari ham o'shadir deb aytib berdim. Ular bo'lsa insonni Alloh taologa yaqinlashtirish uchun to'liq sa'y harakat qilish hamda odam bolasining haq huquqlarini ado etishdan iboratdir. Bundan tashqari hech qanday maqsad muddaomiz yo'q. Zero bugungi kunda dunyo Alloh taolani unutganligini kuzatmoqdamiz va umuman insoniyatga xizmat nomi bilan o'z manfaatlarini qo'lga kiritish uchun xizmat qilinmoqda. Bundan tashvishlar yanada ko'paymoqda. Shu sababdan davlatlar va qavmlar o'zaro aloqalarida sovuqlashib ketmoqda. Bu davrda dunyoparast kishilar uchun buni tushunish qiyinki, o'z manfaatlariga qaramay faqat Alloh taolaning roziligi uchun sizlar qanday ishlay olasizlar? Ehtimol dunyoparastlar shu o'yda bo'lsalar kerak. Sizlar Ahmadiylar boshqalarga mehr, muhabbat va sevgi nomi bilan yaqinlashib olib, ko'chingizga ega bo'lgach, hukumatlarni bosib olasizlar. Mazkur maqsad muddaolar uchun sizlar shu yo'lni tanlagan bo'lsangiz kerak. Stockholm universitetining bir islomshunos professori ham shunday savol bergan. Men Hazrat Masih Maud alayhissalomning men mamlakatlarga qiziqmayman,
mening davlatim boshqacha, men toju taxtlarga qiziqmayman, mening tojim Alloh taolaning roziligidir degan bayti bilan javob qaytardim. Ahmadiyya xalifaligi va Ahmadiyya jamoatining maqsad muddaosi ham ana shudir. Bu ish safarda Alloh taolaning fazlu marhamati bilan ommaviy axborot vositalari bilan ham ko'p intervyular bo'ldi. Malmu masjidining ochilishidan tashqari Daniyada hamda Stokgolmda g'ayrimusulmonlar bilan kechalar uyushtirildi. Ularda men islom va Qur'oni Karimning haqiqiy ta'limotini hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va xulafoi roshidin namunalarini aytib berdim. Unda ko'pchilik biz islomning haqiqiy ta'limotini bugun bildik deb ochiq aydin izhor etdi. Va doimo xuddi shunday bo'lgan. Dunyoda bugungi kunda ham Ahmadiyya jamoati tomonidan o'tkaziladigan majlislar, konferensiyalar va simpoziumlarda odamlar shu narsani izhor etadilar. Ana shu sababdan bugun dunyoning har bir joyida har xil hamda birgina mavzuga xos g'arbda ham, sharqda ham, shimolda ham, janubda ham harakat qilinmoqda. Bunga sabab shuki, Ahmadiyya jamoati xalifalik bilan bog'lanib, uning ko'rsatmalariga ko'ra ishlarini olib boradi. Men aytganimdek, biz islomning haqiqiy ta'limotini bugun Ahmadiyya jamoatining xalifasidan eshitdik deb izhor etdilar. Hazrat Masih Maud alayhissalomdan keyin davom etayotgan xalifalik tizimi nafaqat o'ziga ergashadiganlarga rahnumolik qiladi, balki boshqalarga, islomga qarshilarga yoki islomdan qo'rquvchilarga ham islomning to'g'ri ta'lim namunalarini ko'rsatadi. Bizning tadbirlarimizga kelib boshqalarning qanday ta'sirlanishini bir necha misollar orqali taqdim etaman. Daniyaning bir mehmonxonasida qabul marosimi bo'lib o'tgan edi. Unda parlament deputatlari, din va madaniyat vaziri, mer, siyosatchilar, ziyolilar va elchixonalar vakillari qatnashganlar. Ular bu tadbirni ko'rib, eshitib, biz islomning to'g'ri ta'limotini bildik deb bir ovozdan izhor etdilar. Daniyalik Sten Hoffman degan mehmon xalifaning nutqini eshitib nihoyatda taskin topdim va xursand bo'ldimki, shu davrda bu payg'amga juda ham qattiq ehtiyoj bor edi. Xalifaning so'zlari Skandinaviyada yaxshiroq tushunilsin deb Allohdan tilayman dedi. Yana Daniyaning Nakskov shahridan ko'p mehmonlar kelgan edilar. Ular jumlasidan shaharning meri, siyosatchilar va boshqa ziyolilar mavjud edi. U yerdagi bir konsulning a'zosi xalifaning nutqi juda ham ta'sirchan edi. 100 minglab musulmonlarning hech qo'rqmay faqat dunyoda tinchlikni o'rnatish uchun bir ravshan minoradek turganlarini ko'rib nihoyatda xursand bo'ldim. Ana shu odamlar Ahmadiyya jamoati odamlaridirlar deb aytdi. Yana bir mehmon nutqidan so'ng mening stolimda o'tirgan barcha kishilar islomni to'g'ri tushunish haqida gaplashayotgan edilar. Va odamlar bu juda ham quvonarli narsadirki, islom bir shunday go'zal uslubda taqdim etildi. Ayniqsa daniyaliklar islomning faqat bir tomonigina biladilar. Bu kishilar islomda tinchliksevar oqimlarning borligini bilmaydilar. Men buni bildirishni shart deb bilaman.
va ishonamanki bugun bu tadbirda ishtirok etgan barcha mehmonlar bir yangicha iroda va maqsad bilan uylariga qaytishadi deb aytdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning karikaturalari eng birinchi Daniyada chop etilgan edi. Men ularga bundan nafratlar paydo bo'lib, beqarorlik hamda talon-tarojlik va vayronalik yuzaga keladi. Bundan tashqari sizlar hech narsaga erisha olmaysizlar deb aytdim. Bu narsani ular tan olib, karikaturalar haqida gapirish biz uchun juda ham nozik masaladir. Biroq qanday siz tushuntirgan bo'lsangiz, biz uni yaxshilab tushunib oldik, dedilar. Yana bir mehmon bugungi nutqdan keyin musulmonlar to'g'risida odamlarning o'y-fikrlari o'zgaradi. Men islomni yaxshi tushunish uchun bir Qur'onni ham oldirdim. Unda izohlar ham bor va bugungi kechadan keyin o'z bilimimning sayozligini sezdim. Endi men Qur'onni ham o'qiyman, dedi. Men aytganimdek, Naqshkov shahridan ko'p kishilar kelgan edi. Ular tadbirdan qaytib ketayotganlarida bir mehmon, biz sizga ming marta rahmat deymiz. Bu konferensiya hayot bo'yi esdalik va tajriba sifatida esimda qoladi. Kopengagendan Naqshkovga qaytgunga qadar avtobusda boshqacha muhit edi. Safar mobaynida bu konferensiya to'g'risida fikr mulohazalar bo'lib turdi va har bir kishi biz bir yaxshi kunni o'tkazdik hamda ko'pgina narsalarni o'rgandik deb e'tirof etdilar, deb yozdi. Yana bir jurnalist o'z his-tuyg'ularini shunday deb izoh etdi. Men ko'p narsalarni o'rgandim va xalifaning nutqi meni fikr yuritishga majbur qildi. Ommaviy axborot vositalarida islomning ko'rsatilayotgan tasviri haqiqatan umuman boshqacha. Yana dedi, men bularning hech bir so'zini tanqid qila olmayman. Zero ularning barcha gaplari mehr-muhabbat va bir-birini hurmat qilish to'g'risida edi. Va ana shu narsalar tinchlik qalitidir. Yana shunday dedi, ular bizga jahon urushi tahdidi to'g'risida xabar berdilar. Endi men tashvishlanmoqdaman, sababi oldin ham bir necha kishilardan bizning jahon urushiga yaqin ekanligimizni eshitgan edim. Biroq men ularning gapiga ishonmagandim, ammo bugun o'y-fikrim o'zgardi. Men bunga jiddiy qarashim kerak va xalifa buni shunday yo'sinda taqdim etganki, men o'ylanishga majbur bo'ldim. Yana bir ayol kishi o'z his-tuyg'ularini shunday deb izhor etdi. Bu gaplar o'ylashga majbur qiladigan gaplar edi. Ammo bir tomondan tashvishga soladigan gaplar edi. Zero ular kelajak to'g'risida juda ham dahshatli tasvirlarni chizdilar. Ular bizni jang tahdididan ogohlantirdi. Ular tinchlik uchun harakat qilish vaqti ana shudir. Aks holda biz afsus qilamiz deb aytdilar. Yana bir daniyalik xonim shunday dedi, men bugundan avval islom to'g'risida salbiy narsalarnigina bilar edim, ammo bugun men eshitgan payg'am juda ham go'zal va muhabbat bilan to'lgan edi. Men islomiy davlatning islom emasligini va islomning ta'limoti barcha dinlar ibodatgohlarini qo'riqlash ekanligini bildim. Yana bir daniyalik mehmon shunday dedi, men ommaviy axborot vositalari orqali islomning ko'rsatilayotgan tasviri noto'g'ri deb isbotlab ko'rsatgan kishi bilan uchrashdim. Men juda ham hissiyotga berilib, jo'shqinlanib ketdim. Men jihodning ma'nolarini tushuntirib bergan kishi bilan uchrashdim. U kishining ommaviy axborot vositalarining erkinligi hamda dunyoda tinchlik muvozanatini saqlab turish to'g'risidagi gaplari menga juda ham yoqdi. Yana bir daniyalik mehmon shunday dedi, xalifa o'z nutqida Qur'ondan parchalarni keltirdi
Bu narsa u kishi so'zlarini o'zi o'ylab topmaganligini isbotlaydi. Aksincha bu so'zlar haqiqatga asoslangan so'zlar edi. Bu narsalardan g'arbda musulmonlar uchun integratsiya mumkinligi isbotlanadi. Zero u kishi aytib berdiki, islom g'arbdagi qadariyatlarga qarshi emas. Sababi tinchlik, chidamlilik va boshqalarni hurmat qilish mushtarak qadariyatlardir. So'ngra u mehmon shunday deb davom ettirdi: Daniyaliklar musulmonlar va ularning yaqin sharqdagi janglaridan juda ko'p qo'rqadilar. Ammo bugun hech bo'lmasa biz buni bilib oldikki, u yerda bo'layotgan mojarolar Muhammad sallallohu alayhi vasallam yoki uning dinining xatosi emas. Aksincha ularning ta'limi umuman noto'g'ri talqin qilingan. Universitetning bir talabasi o'z taassurotlarini shunday bildirdi: Xalifa nutqining zarur o'rinlari juda ham ochiq oydin edi. Islomning qadriyatlari juda ham go'zal uslubda bayon etildi. Bularning barchasi biz o'zlashtirishimiz kerak bo'lgan qadriyatlardir. Yana dedi, men bilan ishtirok etgan barchaga islomning tinchliksevar din ekanligini Qur'on hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayoti va xalifalarining misollari orqali isbotlab berdi hamda Ahmadiyya musulmonlar jamoatining maqsad muddaolarini ham oydinlashtirib berdi. Shu sababdan men haqiqiy islomni tushunishga imkoniyat topdim. Bu menga juda ham yoqdi. Yana bir mehmon o'z taassurotlarini shunday bildirdi: u kishi hozir bizga avlodlarimiz hamda dunyo duch kelgan muammolar to'g'risida Qur'on asosida aytib bergan yechimi nihoyatda a'lo edi. Ayniqsa men bu kundan avval Qur'onning adolat to'g'risida shuncha ko'p aytganini bilmasdim. Davom etib yana dedi, islom to'g'risidagi o'y fikrlarim butunlay o'zgardi. Oldin men faqat ommaviy axborot vositalari aytib berganini bilardim. Biroq endi men ikkinchi tomondagi haqiqatni ham ko'rib oldim. Yana dedi, xalifa Qur'ondan bir oyatni keltirdi. Unda sizlar yoqtirmagan kishilar bilan ham adolatda bo'linglar degan mazmun bor edi. Bu narsa menga juda yoqdi. Xalifa dastlabki davrlardagi musulmonlar Yahudi va nasroniylarga mehr muhabbat bilan muomala qilar edilar dedi. Bu narsa mening qalbimga qattiq ta'sir qildi. Inson parvarlik jamiyatiga mansub bir ayol dedi. Bu tinchliksevar payg'am to'g'risida odamlarda ma'lumot juda ham kam. Ommaviy axborot vositalari faqat yomon narsalarni aks ettiradi. Yaxshi narsalar to'g'risida aytmaydi. Daniyaning butun ommaviy axborot vositalari bugun shu yerda mavjud bo'lishlari kerak edi. Men mamlakatimizdagi odamlarning ushbu munosabatidan ma'yuslandim. Yana daniyalik bir ayol shunday dedi: Men islom to'g'risida hech narsa bilmasdim. Biroq men bugun ko'p narsalarni o'rgandim. Va men shu narsadan xursand bo'ldimki, sizlarning xalifangiz menga muallimdir. Men islomning tinchliksevar din ekanligiga ishonaman. Men odamlar xalifaning gaplariga e'tibor berishlarini xohlayman. Bu nutqning Daniya tilidagi tarjimasini olishni xohlayman, toki barcha so'zlarni singdirib olay va boshqalarga ham ayta olay. U davom ettirib shunda dedi, xalifaning payg'amini Daniya bo'ylab tarqatish kerak. Biz ularning payg'amini tan olib, ulardan o'rganishimiz kerak. Men barcha musulmonlarni ekstremist deb o'ylardim. Biroq endi men shunday o'y fikrga ega bo'lganligim uchun xijolat chekyapman. Ularning ko'pchiligi yaxshi, biroq ommaviy axborot vositalari miyalarimizni zaharlab qo'ygan. Yana dedi, bugun ertalab mening turmush o'rtog'im ehtimol u yerda hujum qilinishi mumkin yoki qandaydir xudkushlik bo'lishi mumkin deb bu yerga kelishimdan man etib turgan edi. Biroq men uni bu yerga kelishga majburladim. Zero men qiziquvchan edim. Endi u ham kelib xursand bo'ldi. Aksincha juda ham hissiyotga berildi.
yana men buni ham aytamanki, taklif qilinishiga qaramay bu yerga kelmagan kishi juda ham aqlsizdir. Bir daniyalik siyosatchi Kim Lofen Hom shunday dedi: men biron bir xalifa bilan birinchi marta uchrashdim. Ular bilan uchrashishning tajribasi mening hayotimda biron bir boshqa musulmon bilan uchrashishdan farqliroq edi. U aytib bergan kishiga shunday dedi: sizlarning imomingiz islom to'g'risida men uchrashgan boshqa arab musulmonlar aytmaydigan gaplarni aytadi. Sizlarning xalifangiz islom barcha dinlarga erkinlik beradi degan narsani oydinlashtiradi. Dunyo xalifa so'zlarini eshitishlari kerak. Ularning gaplari uzoq-uzoqlargacha tarqalishi kerak. Ehtimol sizlar biror bir kichkina jamoat bo'lsangiz kerak. Biroq payg'ambaringiz juda ham kattadir. Bu tadbir juda ham ma'lumotli edi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Qur'oni Karim to'g'risida ko'p narsalarni bildim. Masalan, u zot sallallohu alayhi vasallam nasroniylarni o'z masjidida ibodat qilishga ruxsat bergan hamda u kishi har qanday antisemitizmga qarshi edi. Amerika elchixonasining vakili o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi: xalifa islomning haqiqiy chehrasini ko'rsatdi. Odamlar Bryussel va Parijdagi hujumlaridan keyin islomdan qo'rqa boshlagan edilar. Biroq xalifa islomning terrorizm bilan hech qanday aloqasi yo'q ekanligini oydinlashtirib berdi. Islom bir hikmat va tinchlik payg'omidir. Men elchiga xalifa aytib bergan barcha kerakli o'rinlarni aytib beraman va men xalifa zikr etgan so'z erkinligi va shu kunlarda o'zaro birlashish kerak degan dolzarb mavzularni ham qabul qilaman. Daniyalik bir mehmon o'qituvchi shunday dedi: men bugun islom to'g'risida ko'p narsalarni o'rgandim. Xalifa aytib bergan gaplarni borib o'z talabalarimga aytib beraman. Ko'p kishilar islomdan qo'rqishadi. Biroq men xalifadan o'rgandimki, biz islomdan emas, terrorizm va ekstremizmdan qo'rqishimiz kerak. Islom hamda terrorizm bir-biridan farqlidir. Men islomni bilaman deb o'ylardim, ammo haqiqat shuki, men hech narsani bilmasdim. Masalan, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ning nasroniy va yahudiylar bilan yaxshi muomala qilishlarini bilmasdim. Shu narsa meni to'lqinlantirdi. Ularning nutqi juda ham muvozanatli edi. Amallari yomon ba'zi musulmonlar va g'ayri musulmonlarni tanqid ham qildilar. Yana bir mehmon shunday dedi: nutq ajoyib edi. Men xalifaning boshqalarning nutqini ham e'tibor bilan tinglaganini kuzatdim. Yana dedi: 3-jahon urushi to'g'risidagi gaplaringiz ko'zni kattaroq ochadigan edi. Ularni eshitib ozgina qo'rqib ham ketdim. Biroq nutqingizdan keyin bir xil taskinam sezdim. Malmo shahridagi masjidning ochilishida ham 140 dan ortiq shvetsiyalik mehmonlar ishtirok etdilar. Ular jumlasidan parlament deputatlari, Malmo shahri meri, shahar politsiyasi boshlig'i, cherkov vakili, universitetlar professorlari va boshqa har qanday kishilar bor edi. Bir yahudiy mehmon shunday dedi: bugungi kun men uchun juda ham ma'lumotli kun edi. Zero men islom to'g'risida ko'p narsalarni o'rgandim. Dunyoda islom to'g'risida nihoyatda salbiy o'y-fikrlar mavjud bo'lib, biz hammamiz musulmonlarning ekstremizmdan qo'rqamiz. Shuning uchun men bir musulmon boshliqning faqatgina mehr-muhabbat payg'amini eshitib hayron qoldim. Xalifa, sizlar Xudoga ibodat qilishlaringiz kerak, ammo bu bilan birgalikda insoniyat bilan ham mehr-muhabbatli munosabatda bo'lishlaringiz kerak deb aytdi. Yana davom etib dedi: xalifa menda shunday his tuyg'uni paydo qildiki, musulmonlar ham birodarlarimizdir va shunday qilib mening qalbimda falastinliklar uchun rahmdillik ochdi va men o'yladimki, ularning barchasi yomon emas.
nima bo'lsa ham o'z xatosini hech kim tan olmaydi. Biroq bu kishi rahmdillik ko'rsatishni tan oldi. Shifoxonada ishlaydigan bir nasroniy ruhoniy ayol o'z fikrlarini shunday deb bildirdi: mening fikrimcha bu gap rostdirki, Malmo hamda Yevropada musulmonlar va masjidlardan odamlar qo'rqishadi. Xalifa tinchlik to'g'risida odamlarning mas'uliyatlari qanday deb muhim gaplarni aytdi. U bizga masjidning maqsadlarini ham aytib berdi. Men umid qilamanki, ular boshqalarni shu maqsadlar haqida qoyil qilish uchun muvaffaqiyatga uchragan bo'lsalar kerak. Ular meni shubhasiz qoyil qoldirdi. Masjidning maqsad muddaolari to'g'risidagi mavzu juda ham zarur edi. Uning har bir so'zi teran ma'noga ega edi. Yana dedi, ular bir-birimizdan qo'rqmasligimiz kerak. Aksincha bir-birimizni tushunib, o'y-fikrlarimizni baham ko'rishimiz kerak. Haqiqat shuki, sizlarning xalifangizning nutqi meni titratib yubordi. Men juda ham to'lqinlanib ketdim. Bugun men bir musulmon boshliqning faqat tinchlik to'g'risida gapirayotganini ko'rdim. Ular menga xabar qildiki, islom insoniyatga xizmat qilish dini ekan. Uning nutqining eng muhim qismi shunday edi: insonlar o'z yaratguvchisini tanishi kerak va Alloh taolaga puxta iymon bo'lishi kerak. Mening o'y fikrim ham ana shu. Malmo shahrining meri Anderson janoblari shunday dedi. U kishi o'zining nutqida tinchlikka ishontirdi hamda bu shaharda qurilgan masjidining haqiqiy maqsad muddaolarini bayon etdilar. Demak, bu masjidni shu shaharda tinchlik hamda integratsiyaning sababchisi sifatida ko'ramiz. Bir jurnalist o'z o'y-fikrlarini shunday bildirdi: bu masjidning barcha xarajatlarini jamoat a'zolari o'z cho'ntagidan ko'targanligi meni hayratga soldi. Bu narsa men uchun juda ham hayratlanarli edi. Zero bu arzimagan pul emas edi. Aksincha gap 30 million korona to'g'risida ketmoqda. Barcha ishni sizlar o'zlaringiz qildingizlar. Men juda ham qattiq ta'sirlandim. Men ekstremizm hamda zulm sitam voqealarini ko'raman, biroq sizlar boshqalardan farq qilasizlar. Bir muddat oldin men supermarketda ketayotgandim. U yerda bir kishi mendan "Siz musulmonmisiz?" deb so'radi. Men unga javoban "Yo'q, men nasroniyman" dedim. U "Agar siz nasroniy bo'lsangiz, unda jahannamga tushasiz" deb aytdi. Demak, musulmonlarning fikri ana shunday. Lekin sizlarning o'y fikringiz umuman boshqacha. Shunday narsalar siz Ahmadiylarda ko'rinmaydi. Malmo universitetida o'qituvchi bo'lgan bir mehmon o'z taassurotlarini shunday aytib berdi. Xalifaning nutqi nihoyatda ta'sirchan edi. Tinchlik, mehr va muhabbat hamda chidamlilikning nihoyatda ijobiy xalqaro payg'amini bizga berdi. Shuningdek, Malmodagi Lund universitetining islomshunos professori ham kelgan edi. U o'zining o'y fikrlarini bildirib shunday dedi: Xalifaning nutqi juda ham qiziqarli va ta'sirchan edi. Nutqlari yakunlangandan keyin qarasam, odamlar nutq to'g'risida bir-biri bilan fikr almashmoqdalar. Barcha kishilar bundan ta'sirlangandek ko'rinmoqda edi. Ba'zi kishilar bu nutqning matnini qo'lga kiritish uchun iltimos qildilar. Men qaradimki, barcha kishilar bu yerda to'plangan edi. Sunniylarning birinchi masjidini ta'mir qilgan kishi ham bu tadbirda ishtirok etgan. Yahudi, Nasroniy va boshqa din vakillari ham tadbirga qatnashdilar. Shvetsiyaning Scientologiya cherkovining ma'lumotlar boshlig'i ham kelgan edi. U o'z fikrini shunday bildirdi: Xalifa o'z nutqida katta manfaat uchun shaxsiy manfaatlarni chetga surib qo'yish kerak deb aytgan edi. Bu jumla menga juda ham yoqdi. Yana bir ota-onasi polshalik Michael degan do'stimiz shu kunlarda Shvetsiyada yashamoqda. U o'z taassurotlarini shunday bildirdi:
Nutq har tomonlama mukammal edi. Unda tinchlik va bir-biriga yordam berish payg'omi bor edi. U Afrikada qanday qilib Ahmadiyya jamoati maktab va boshqa sharoitlarni yetkazib bermoqda deb fikr mulohazasini ham yuritdi. Yana u dedi, men Alloh taologa ishonaman, biroq bu yerda ko'pchilik Alloh taoloning zotiga ishonmaydilar. Shu sababdan men faxrlanamanki, Xudoga ishonadigan hamda yakkayu yagona yaratuvchisiga mustahkam iymon keltiruvchi kishi Shvetsiyaga kelgan. Nutqni eshitganimdan keyin endi men islomdan qo'rqmayman. Aksincha faqat ekstremistlardan qo'rqaman. Bularning ikkalasi alohida bo'lganligi menga oydinlashtirildi. Sobiq Yugoslaviyadan kelgan Husayn Abdullah nomli musulmon mehmonimiz o'z taassurotlarini shunday aytib berdi. Xalifaning so'zlari meni ta'sirlantirdi. Men ularning har bir so'ziga qo'shilaman. Ular islomni mudofaa qilganchalik boshqa musulmonlar qila olmaydilar. Xalifa o'z nutqida chidamlilik va boshqalarga yordam berishga o'zgacha urg'u berib, islom ta'limi bo'yicha barcha hojatmandlarga yordam berishimiz kerak deb aytdi. Mehmon o'z fikrini davom ettirib shunday dedi, men Ahmadiyya jamoati bilan faxrlanaman. Odamlarda islom to'g'risida juda ham noto'g'ri o'y fikrlar bor. Ularga barham berish oson ish emas, biroq xalifa bu ishda birinchilardan bo'lib peshqadamlik qilmoqdalar. Yana bir shvetsiyalik mehmon o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi. Bu kecha meni juda ham ta'sirlantirdi va men islom nima ekanligini o'rgandim. Xalifa bir necha daqiqada ko'p mavzular to'g'risida gapirdi va men oldin hech eshitmagan uslubda islomni mudofaa qildi. Va u kishi ayrim musulmonlarning yomon ekanligini ham tan oldi. Biroq xalifa shunday kishilarni qilayotgan ishlari Qur'on ta'limotiga zid ekanligini Qur'ondan isbotlab berdi. Bir siyosatchi shunday dedi, xalifa o'z nutqida bir haqiqiy musulmondan sizlar tinchlikni sezishlaringiz kerak deb aytdi. Holbuki men tadbirda bo'lganimda haqiqatan tinchlikni sezayotgan edim. Bir nasroniy ruhoniy dedi, men xalifangiz nutqining har bir so'ziga qo'shilaman. Ayniqsa uning bu gapi menga yoqdiki, biz Xudoni esda tutishimiz kerak va dinning asosi ana shudir. Va u boshida Qur'on o'qiganda menga qandaydir bir ruhoniy halovat baxshida qildi. Yana bir mehmon o'z taassurotlarini shunday deb bildirdi. Men bir boshqa dunyoda ekanligimni sezdim. Asosiy mavzu ham bir-biriga yordam berish, ayniqsa zaif va muhtojlarga yordam berish edi. Xalifa din muomalasi qalb bilan bog'liq ekanligini Qur'ondan isbotladi. Ular albatta menga xotirjamlik ato etdilar va boshqalar ham xuddi shunday foyda olgan bo'lsalar kerak deb o'ylayman. Yana bir mehmon bugungi nutqda ko'p mavzular to'g'risida gapirgan. Odamlar islomni ekstremizm dini deb aytishadi, biroq xalifangiz payg'omi tamomila boshqachadir deb fikrlarini bildirdi. Shvetsiyalik bir mehmon o'z taassurotlarini bildirib shunday dedi, men islom to'g'risida ko'p narsalarni o'rgandim. Ommaviy axborot vositalari islomni doimo ekstremizm dini etib ko'rsatadi. Biroq xalifadan aksincha eshitdim. Xalifa bizga xotirjamlik ato etdi. Qo'rquvimizga barham berdi hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tinchliksevar ekanligini isbotlab berdi. Yana bir mehmon o'z o'y fikrlarini shunday izohlab berdi. Men bugun shu yerga kelishimdan oldin islomdan qo'rqardim. Biroq men bugun shu yerda ko'rgan manzara umuman boshqacha edi. Xalifaning payg'omi rahmdillik, hamdardlik va tinchlikdan iborat edi. Xalifa biz har bir kishini uning diniga qaramay sevishimiz kerak deb ta'lim berdi. Bu narsa menga juda qattiq ta'sir qildi. Islom
qo'shnilarning haq-huquqlari to'g'risida ham ta'lim beradi deb eshitganimdan xursand bo'ldim. Shunday qilib, mehmonlarning ko'pgina taassurotlari bor, ular jumlasidan buddistlar, nasroniylar ham bor. Bularning barchasi islom ta'limoti, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namunasi albatta ekstremizmga qarshidir deb izoh etdilar. Parlamentning bir deputati o'z fikrini bildirib, shunday dedi: "Xalifa har bir joyda va har bir platformada islomga vakillik qilishlari kerak. Odamlar uning gaplarini eshitishlari kerak. Agar biron bir kishida islom to'g'risida qo'rquv bo'lsa, u bugun qo'rquvdan yiroqlashgan bo'lsa kerak." Yana bir mehmon o'z taassurotlarini bildirib, shunday dedi: "Bu nutqni Avstriya xalqiga yetkazish kerak. Zero bu mamlakatlarda odamlar islomdan nafratlanish hamda undan qo'rqishda haddan oshib ketganlar. Ular bu nutqni har holda eshitishlari kerak, toki ular islomning tinchliksevar din ekanligini bilib olsinlar." Xalifa juda ham chiroyli uslubda masjidlarning maqsad muddaolarini tushuntirgan hamda buni ham aytib berganki, masjid va salotning ma'nosi ham tinchlik va amonlikdir. Sizlarning xalifangiz Ahmadiyya jamoatining sayosat bilan hech qanday aloqasi yo'q hamda u faqat tinchlikni o'rnatish uchun harakat qiladi deb aytganlari menga juda yoqdi. Menga bu narsa ham chuqur ta'sir qildiki, xalifa Ahmadiylar insoniyatning qiyinchiliklarini uzoqlashtirib, ularga yordam berishni xohlaydilar deb aytdilar. Yana xalifa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrida Zarror nomli masjid buzdirilgan edi. Shu narsa masjidlarning faqat tinchlik joyi ekanligini isbotlaydi deb aytib bergani men uchun juda qiziqarlidir. Shvetsiyaning poytaxti Stokgolmda ham qabul marosimi uyushtirildi. Unda ham 6 ta parlament deputatlari, boshqa hukumat xodimlari va boshqa sohalarga mansub kishilar qatnashdilar. U yerda ham odamlar juda yaxshi taassurotlarni bildirgan. Bir mehmon o'z o'y fikrlarini bildirib shunday dedi: "Men bugun ko'p narsalarni o'rgandim. Bu juda ham ta'sirchan edi va men bundan katta umid qilaman. Men xalifaning shu yerga kelganligiga minnatdorchilik bildiraman. Xalifaning payg'omi biz biron bir mojaroni ko'rib, u o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi deb ko'zlarimizni yummasligimiz kerak" deb e'tiborimizni qaratdi. Bu juda ham jiddiy payg'om edi. Men shuning uchun minnatdorchilik bildiraman. Yana bir mehmon o'z taassurotlarini shunday izoh etdi: "Bugungi kunda dunyoda insonni insondan uzoqlashtiradigan ko'chalar ishlamoqdalar. Sizlar barchani bir joyda to'plashga har tomonlama muvaffaqiyat qozonmoqdasizlar. Zero biz bir-birimiz bilan uchrashganimizda ko'zlarimiz ochiladi va yanada o'rganishimizga fursat paydo bo'ladi." Iroqdan kelgan Salom ismli bir muhojir nasroniy o'z fikrini shunday bildirdi: "Men Iroqda shunday gaplarni hech eshitmaganman. Sizlarning xalifangiz ko'rsatgan islom tasvirini u yerdagi odamlar ko'rsatmaydilar. Koshki edi iroqliklar xalifaning gapini eshitganda edi, biz ko'chib va tilamchi bo'lib shvetsiyaliklar oldiga kelmasdik. Shvetsiyaliklar meni qandaydir haqni egallash uchun keldim deb o'ylashadilar. Bu sezgi men uchun juda ham yomon. Iroqda xalifangizga o'xshash bir kishi ham yo'q. Xalifa dunyoda nima bo'layotganligini ochiqdan ochiq aytadi. Sizlarning jamoatingiz barcha musulmonlar guruhlaridan yaxshiroqdir. Yana bir mehmon shunday dedi: "Xalifaning payg'omi har bir din o'z boshlanishida bergan payg'omidir. Har bir dinning asosiy ta'limoti shundan
iboratdir. Xalifa tenglikka chorlamoqda, u kishining gaplarini eshitib, din dunyodagi muammolarning sababchi emasligiga ishondim. Ya'ni dunyodagi masalalar din sababli emas. Musulmonlar bilan bizning ixtilofimiz din bo'yicha bo'lmay, aksincha madaniyat bo'yichadir. Daniyadagi televideniya va matbuot bu tadbirlarni qamrab oldi. Ularning Christian Balladet nomli milliy gazetasi mehmonxonada bo'lib o'tgan tadbir xabarini chop etgan. Bu gazetaning mushtariylar soni 85 mingdir. Shuningdek, Radio 24 ning bir jurnalisti kelib 45 daqiqalik intervyu olgan va Daniya tili tarjimasi bilan to'liqligicha chop etdi. Bu radioni eshituvchilar soni 25 mingdan 40 minggachadir. VPR televideniyasi o'z xabarlarida bu tadbirni ham qo'shgan. Uni tomosha qiluvchilar soni 2 millionga yetadi. Shuningdek, boshqa ommaviy axborot vositalari orqali islomning payg'omi 3 milliongacha yetib bordi. Shvetsiyada ham gazetalar, radio va televizor kanallari 6 ta intervyu oldi hamda milliy televideniyasiga xabarlarni ham berdi. Shunday qilib, Shvetsiyada taxminan 8 million kishiga islom payg'omi yetib bordi. Demak, jamoatning payg'omi qanday yetib borganini va odamlarning taassurotlari qanaqa ekanligini men aytib berdim. Ular islom ta'limotini eshitib, islomning haqiqiy ta'limoti Alloh taolaning haqqini ado etishda hamda tinchlik va omonlik payg'omida hamda odamlarning haq-huquqlarini ado etishdadir deb bilib oldilar. Odamlar Ahmadiya jamoati xilofat bilan bog'lanib, mazkur haq-huquqlarni ado etayotganini bilib oldilar. Demak, bu juda ham asosiy narsadir. Har bir Ahmadiy buni tushunishi kerakki, bu haq-huquqlarni xilofat bilan bog'lanibgina haqiqiy tarzda ado eta oladi. Haqqoniy xalifalik faqat o'z odamlarining xavfini tinchlikka aylantirmay, begonalarning xavfini ham tinchlikka aylantiradi. Va odamlarning ko'pchiligi bildirgan taassurotlar ana shulardan iborat edi. Men ularning qanday qilib qo'rquv holatlari bizning tadbirlarimizga qatnashib tinchlikka aylangan. Ular bildirgan mulohazalarini xulosasini aytib berdim. Zero bu Alloh taolaning va'dasidir. Shu sababdan Alloh taolaning qo'llab-quvvatlashi islomning go'zal ta'limotini boshqalarga ta'sir qildiradi. Ba'zilar Qur'onni ham o'qishlarini aytganlar. Men misollarini keltirganman. Hazrat Masih Maud alayhissalomdan bo'lib biron bir kishi bu davrda agar xalifalikni o'rnatmoqchi bo'lsa, u albatta muvaffaqiyatsizlikka uchrab tinchlikni o'rnata olmaydi. Demak, biz haqiqiy xilofat bo'lgan Xulafoi Roshidin davriga nazar tashlaydigan bo'lsak, Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrida Suriya va Iroqda shunday tinchlikni o'rnatganki, Rim imperiyasi uni ikkinchi marta qo'lga kiritishga harakat qilganda, u yerdagi nasroniylar musulmonlar qaytib kelsinlar deb yig'lar edilar. Musulmonlar qaytib kelganlarida ular juda ham xursand bo'ldilar. Biroq endi u yerda nima bo'lmoqda? Suriya va Iroqda xalifalik nomi bilan boshlangan harakatda oldin ham hech qanday kuch va haqiqat yo'q edi.
dastlab ozgina kuch bo'lsa ham endi u ham yo'q bo'lib ketdi. Qaysi ish xalifalik nomi bilan boshlangan bo'lsa 2-3 yil ichida yoki undan ham oz muddatda u faqat bir harakatning nomigina bo'lib qoldi. U na o'z kishilariga tinchlik omonlik berdi, na yot begonalarga tinchlik omonlik berdi. U yerga borganlarning ko'pchiligi islom va xilofatning nomi bilan qandaydir bir jo'shqinlik bilan borgan edilar. Shuningdek, Yevropadan ham kishilar borgan edilar. Biroq ularning g'ayri islomiy ish harakatlarini ko'rib ma'yuslandilar. Ommaviy axborot vositalari bo'yicha ular qaytib kelishni xohlaydilar. Biroq qaytib kelolmay qo'rquv holatida yashamoqdalar. Ular uchun barcha yo'llar yopiq. Ularning radikallashib ketishining ahvoli shuki, o'tgan kunlardagi bir xabarga ko'ra, bir ayolning chaqalog'i ochlikdan yig'laganda uyi uzoq bo'lishi sababli u bir alohida joyga borib, daraxt ostiga o'tirib bolasini emza boshladi. Shunda nomigagina bu islomni qo'riqlovchilar va nomigagina xalifalik askarlari u ayoldan bolasini tortib olib shunday deyishdi: "Nega siz yo'lda o'tirib emizmoqdasiz?" Vaholanki u bir alohida joyda o'tirgan edi. Unda ular bolani tortib olib ayol kishini otib o'ldirdilar. Ana shunday zulmlar u yerda bo'lmoqda. Islomga qarshi ish bo'lgan deb shu amalni ishga oshirishdi. Ular o'z kishilarining ham tinchligini tortib olgan bo'lsalar, unda ular begonalarga qanaqa tinchlik bera oladilar? Men misol keltirganimdek, Hazrat Umar radhiyallohu anhu davrida nasroniylar musulmonlar bizga tinchlik, omonlik bermoqdalar deb xursand edilar. Nasroniylar esa ularga tinchlik bermas edilar. Bugun umuman uning aksi bo'lmoqda. Bugun Ahmadiyya xilofati bilan o'z kishilarining ham begonalarning xofini ham tinchlikka aylantirmoqda. Har qanday odamlarning ta'ssurotlaridan Alloh taolaning qo'llab-quvvatlashi Ahmadiyya xalifaligi bilan ekinligi hamda uning hech qachon azoymaganligi oydinlashmoqda. Va men aytib o'tganimdek 108 yillik tarix bunga guvohlik bermoqda. Hazrat Masih Maud alayhissalom agar bu biron insonning ishi bo'lganida edi, unda u allaqachon yo'q bo'lib ketar edi deb marhamat qilgan edilar. Demak, Hazrat Masih Maud alayhissalom jamoatining barpo etilishi va xalifalikning va'dasi ilohiy va'dadir. Hazrat Masih Maud alayhissalom davrida ham odamlar bu jamoatni yo'q qilishga harakat qilganlar. Ular bugun ham harakat qilsalar, bu jamoatni hech ham nabud qila olmaydilar. Ushbu xilofat hamda tizim Alloh taolaning marhamati bilan doimiy joriy etish uchundir. Agar biz o'z imkoniyatlarimizga qarasak, shuncha katta songa islom payg'amini yetkazishni tasavvur ham qila olmaymiz. Biroq agar Alloh taolaning taqdiri men bu payg'amni yer yuzining chekka-chekkalarigacha yetkazaman deb qaror chiqargan bo'lsa, unda bu rivojlanishlarni kim ham to'xtata oladi? Hech bir dunyoviy kuch buni to'xtata olmaydi. Alloh taolaga duo qilishimiz kerakki, Alloh taolo har bir Ahmadiyni doimo ixlos va vafo ila Ahmadiyya xalifaligi bilan bog'lab tursin va biz Alloh taolaning va'dalarini yanada yuqori shon bilan ertaroq amalga oshishini ko'raylik. Namozdan keyin men 3 janoza namozini o'qitaman. Ulardan biri hozir janoza, bittasi esa g'oyib janoza namozidir.
hozir bo'lgan janoza nankonalik o'qituvchi G'ulom Muhammad marhumning o'g'li Chaudhry Fazl Ahmad janoblarininkidir. U kishi 2006-yili 23-mayda 80 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U kishi Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi, Hazrat Umar dinning nabirasi hamda Mavlavi Karam ilohi Zafarning jiyoni edi. Uzoq muddat Mandi Bahoddinda yashab, keyinchalik Germaniyaga ko'chib kelgan. Bir necha yillardan beri Londondagi Fazl masjidi mahallasida yashagan. Butun hayoti davomida jamoatning har qanday lavozimlarida ishladi. Mandi Bahoddinda ham moliya kotibi, ta'limul Qur'on kotibi, imomus salat va boshqa lavozimlarda xizmat qildilar. Qayerda yashagan bo'lsa, yuzlab bolalarga Qur'on o'qitishga muvaffaq bo'lgan. 1987-yili Ramazon oyida kalima tayyiba sababli qamoqqa ham olingan. Juda ham solih kishi, Qur'oni Karimni sevgan, mehribon va yaxshi inson edi. Marhum vasiyat tizimiga ham qo'shilgan edi. U kishi o'zining orqasida 5 ta qiz va 2 o'g'il bolalarini qoldirgan. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Ikkinchi janoza Karachi shahrlik Hoji G'ulom Muhyiddin sohibning o'g'li muhtaram Davud Ahmad sohib shahidligidir. U kishi 2006-yili 24-mayda 60 yoshida Ahmadiyya jamoatiga muxoliflar tomonidan hujum qilinib, taxminan kechki soat 9larda otilib shahid qilindi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Tafsilotlarga ko'ra, Davud Ahmad sohib o'z uyining tashqarisida bir g'ayri Ahmadiy do'stini kutib o'tirgan edi. Uning do'sti hali uzoqlikda edi. Shu vaqt mobaynida bir motosikl mingan 2 kishi kelib, orqasida o'tirgan kishi tushib o'q uzdi. Ahmadiy emas do'sti yordamlashganga kelganda hujumchilar uning oyoqlariga ham o'q uzib, u yerdan qochib ketdilar. O'q uzilishi natijasida muhtaram Davud sohibga 3 ta o'q tegib, ko'krak va qorindan o'tib ketdi. O'q uzish ovozini eshitib, atrof muhitidagi kishilar u yerga to'plandilar. Ular Davud sohibni tezda yaqindagi shifoxonaga yetkazdilar. U yerda tez tibbiy yordam ko'rsatilishidan keyin milliy shifoxonaga ko'chirildi. U yerda doktor Davud sohibga jarrohlik amaliyoti qilindi. Biroq qoringa tekkan o'q jigar hamda katta va kichik ichakka qattiq zarar yetkazgan edi. Ko'krakka tekkan o'q natijasida ko'p qon yo'qotgan edi. Shu sababdan jonlana olmadi va jarrohlik amaliyoti mobaynida shahid bo'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Jarohatlangan g'ayri Ahmadiy do'stining ahvoli Alloh taolaning fazli va marhamati bilan yaxshidir. Ahmadiyat shahid marhumning oilasiga uning buvisi Siyalkot rayonidagi Chivinda shahrlik Hazrat Mavlavi Alifdin sohib orqali kelgan. Ular Hazrat Masih Maud alayhissalomning muborak qo'llariga bayt berib, Ahmadiyya jamoatiga qo'shilgan edilar. So'ngra bu oila Ravvaga ko'chib ketdilar. Bu kishi 1956-yili Ravvada tug'ilgan edilar. Otasi dengiz armiyasida ishlar edi. So'ngra bular Karachiga ketib qoldilar. Bu kishi u yerda tahsil oldi. Bir avtohalokatda uning bir qo'li ham ishdan chiqqan, ammo shahid marhum qo'lining yo'q ekanligini o'z ishiga hech qachon to'sqinlik qilmadi. Juda ham ko'p fazilatlarga ega edi. Juda ham yumshoq tabiatli edi. Mahalladagi barcha kishilar u kishini juda ham yaxshi ko'rar edilar. U kishi rostgo'y, solih, ko'ngli yumshoq va juda ham ochiq ko'ngil edi. Tergovchilar mahallaga kelganda barcha kishilar bu kishi hech kim bilan urushmas edi. Urushish bir yoqda tursin, aksincha boshqalarga yordam berib, ularning ishlarini qilib turgan solih inson edi deb guvohlik berdilar. Jamoatga xizmat qilishda ham peshqadam edilar. Bu kishining uyi 18 yil namoz markazi sifatida
ishlatilgan. Shuningdek, Ansarulloh va boshqa jamoat ishlarida ham xizmat qilishga kuch-quvvat topdi. Uning bir o'g'li hozir Jamiya Ahmadiyada 4-kursda o'qimoqda. Ikkita o'g'li chet elda ishlab yurmoqda. Alloh taolo shahid marhumning darajalarini yuksaltirsin va uning yaxshi amallarini bolalariga davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. 3-janoza muhtaram Muhammad Azim Aksirnikidir. U kishi 2006-yili 25-may kuni ertalab Ravvada 74 yoshda ko'z yumdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Bu kishi Beradagi Ahmadiya jamoatining sobiq amiri Mavlaviy Ashraf sohib u yerda 1942-yili oktyabrda Qodiyonda dunyoga kelgan. Bu kishining oilasiga Ahmadiyat uning buvasi Munshi Muhammad Ramazon sohib orqali kelgan. U kishi 1909-yili bayt qilgan edi. Bu kishi Hazrat Mavlaviy Muhammad Ismoil sohib Halalpurining nabirasi hamda Mavlaviy Muhammad Husayn Jalilning jiyoni edi. Otasi Muhammad Ashraf Vaqf-e Jadidning muallimi bo'lib ishlaganlar. Bu kishi o'rta maktabni bitirib Jamiya Ahmadiyaga o'qishga kirib 1961-yili o'z hayotini bag'ishladi. 1969-yili shohid darajadagi diplom bilan tamomladi. Shu vaqt mobaynida u F hamda Mavlaviy Fazil imtihonlaridan ham o'tdi. So'ngra nazorat islohi irshodda har xil joylarda ishlab turdi. Idoratul Musannifin vakolati tabshirda ham, nazorat ta'limul Qur'onda ham ishlab turdi. Har xil hududlarda missioner bo'lib ishladi. 90-yildan 98-yilgacha nazorat ishot va tasnifda ishladi. 99-yildan tortib 2006-yilgacha vakolati divonda ishladi. 2006-yildan 2008-yilgacha vakolati Ashotning Tahrik-i Jadid nomli jurnaliga muharrirlik qilib turdi. 2008-yil oktyabrdan vafotigacha mutaxassislarning nazoratchi bo'lib turdi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan muvaffaq da'vatchi hamda mubahhasachi edi. U bir necha kitoblarni ham yozgan, Ansarullahda ham ko'p xizmat qilgan, juda ham duogo'y inson edi. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Marhum o'z orqasida zavjasi, 3 qizi va bir o'g'lini qoldirgan. O'g'li shu yerda bo'lib, otasining janozasiga qatnasha olmadi. Alloh taolo zavjasiga hamda bolalariga sabr va shijoat ato etsin va otasining yaxshi amallarini davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر